Taslimman, taslim bo'ldim. Qimirlamang. Ikkinchi marta qaytarmayman. Yo'q, hammangiz hoziroq bas qiling. Ayb, bu meni do'stlarim, Maksimallar, Rhinox va Chito. Qo'polligim uchun uzr. Qo'pollik? Hech hamda qo'rqqanim ham yo'q. Shunchaki moyim oqib ketdi. Bu bizni yetakchimiz Optimus Primal. Optimus Prime Cybertron jangchi sharafiga nomlashgan. Bugun biz tarafda jang qilasiz yoki menga qarshi jang qilishingiz kerak bo'ladi.